Assalomu alaykum motoblog ishqibozlari. Mana 7 ot kuchli motobloglar uchun chizillarimiz tayyor bo'ldi. Bitta agatga tushadi. Mana temir baloni bor. Temir balon ham bitta agatga tushadi. Gusin ishniki bilan bir xil ishlaydi. 7 ot kuchliga hali chizil tayyorlanmagandi. Mana tayyorlab, hozir ishlash jarayonini ko'rsatib beramiz. Ketdik. Ko'rib turganlaringizdek, mana ishlashi agar ichida qiynalmaydi, temir balonni o'zi ham kerak bo'lsa chopib ketadi. Mana uni orqasida uchtali chizil moslangan, uchtali chizillar mana oxirgacha botib kirib, yerda cho'tki yumshatyapti. Ko'rishlaringiz mumkin. Kimga kerak bo'lsa ekranda nomerlarni qoldiramiz. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin.